1 yanvar kuni Namangan shahar 01S651ZB davlat raqam belgili Mercedes-Benz avtomashina haydovchisi yo'l harakati qoidalarini qo'pol ravishda buzib, tezlikni belgilangan me'yordan oshirib, o'zi va o'zgalar hayotiga xavf tug'diruvchi harakatlar sodir etgan. 2000-yilda tug'ilgan ushbu shaxs tusi o'zgartirilgan oynali transport vositasidan foydalanib, yo'l harakati qoidalarining 704-bandida ko'rsatilgan qoida buzarlikni sodir etgani uchun ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 126-moddasi harakat vaqtida uyali aloqa vositasidan foydalanib, yo'l harakati qoidalarining 12-bandida ko'rsatilgan qoida buzarlikni sodir etgani uchun ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 128.1 moddasi, svetoforning qizil ishorasiga bo'ysunmay, yo'l harakati qoidalarining 31-bandida ko'rsatilgan qoida buzarlikni sodir etgani uchun ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 128.4 moddasi, yo'l harakati qoidalarining 11-bandini buzib, avariya holatini keltirib chiqargani uchun ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 128.5 moddasi, yo'l harakati qoidalarining 179-bandini buzib, avtomobil davlat raqam belgisini o'z boshimchalik bilan yechib olgani uchun ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 125-modda 5-qismi, tegishli hujjatlarsiz transport vositasi boshqarib, yo'l harakati qoidalarining 7-bandini buzgani uchun esa ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 135-moddasiga asosan ma'muriy bayonnomalar rasmiylashtirildi. 1 yanvar 2024 yil Namangan viloyati Namangan shahrida tungi vaqt soatlarda mashina yo'qligidan foydalanib, vaqtinchalik mashinani egasidan so'rab turganmiz, haydash uchun 3 kunligi. Shu sababli mashinada ozgina sinov o'tkazdik. Bu narsa o'zimga va boshqa yon atrofimdagi insonlarga juda xavfli narsa ekan. Bu narsadan o'zimga yetarlicha xulosa chiqazdim. Boshqa bu narsa takrorlanmaydi. Yo'l qoidalarini pisand etmaslikning oxiri jarima maydonida yakuniga yetdi. Shu o'rinda ayrim shovvozlarga eslatib o'tamiz. Avtomobil qatnov yo'llari shov maydoni emas. Belgilangan qoidalarni hurmat qiling. Qarshi shahrida